Matbuotda ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan muhtaram prezidentimizni Shanghay hamkorlik tashkilotining faoliyati bo'yicha maqolalari juda ham katta qiziqishlarga sabab bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlardagi o'sha fikrlarda, muhokamalarda hamma muhtaram prezidentimizni mana shu tashkilotning kelgusi faoliyati to'g'risida bildirgan fikrlarini qizg'in muhokama qilishmoqda va aytish mumkinki, o'sha bugungi ziddiyatli davrda, o'sha har kuni o'zgaruvchan bir dunyoda, murakkab dunyoda Shanghay hamkorlik tashkilotining roli, kelgusi taraqqiyoti, kelgusi istiqboldagi rejalari haqida batafsil bu yerda fikrlar bildirildi. Shu bilan birga aytish mumkinki, bugun dunyo juda ham tez o'zgaruvchan bo'lib boryapti. Katta-katta bir global muammolarni bu yerda sanab o'tilib, o'sha global muammolardan biri sifatida bugun tabiiy boyliklar va suv resurslarining cheklanayotganligi, global iqlim o'zgarishlari yoki o'sha bioxilma-xillikning yo'qolib borayotganligi va o'sha ayniqsa o'sha dunyoda o'sha oziq-ovqat zaxiralarini kamayishiga, umuman iqtisodiy munosabatlarga putur yetkazayotgan ko'plab munosabatlar, o'sha xavfli yuqumli kasalliklarning tarqalishi, mana shu global muammolar bugun katta-katta bir xalqaro tashkilotlar o'rtasida, davlatlar o'rtasidagi ham ma'lum ma'noda ishonchga bugun putur yetkazmoqda. Bu o'z navbatida o'sha odamlarning, aholining daromad manbalarini kamayishiga, umuman dunyoda o'sha geosiyosiy vaziyatni tezkor o'zgarishiga, o'zgaruvchanligiga kecha qabul qilingan o'sha kelishuvlar, har xil bir xalqaro hujjatlarning bugun ahamiyatini yo'qotishiga olib kelmoqda. Muhtaram prezidentimiz mana shu barcha muammolar tahlil qilgan holda bugungi hozir sanab o'tilgan global muammolar bitta yolg'iz bir mamlakatni bir kuchi bilan, qudrati bilan bartaraf etib bo'lmasligini, bu faqat menga taalluqli emas, bu muammolar biz yolg'iz hal qilamiz deydigan bir dunyoni biron bir mamlakati yo'qligini, bularni faqatgina ko'p tomonlama hamkorlik asosida o'zaro teng huquqli manfaatlarni yo'lga qo'yganda, har bir tomonning manfaatini himoya qilgan va hurmat qilgan holda hal etish mumkinligini, o'sha ko'p tomonlama hamkorlik asosida hal etish mumkinligini bayon qilganlar. Shanghay hamkorlik tashkiloti bugun o'sha dunyoda va xalqaro hamjamiyatda o'zini bir jozibadorligini ortirib borayotganligi, ayniqsa o'sha O'zbekistonni mana raislik davrida bizning so'nggi 6 yillardagi siyosatimizga, o'sha ochiq va pragmatik tashqi siyosatimizga hamohang ravishda O'zbekiston bu tashkilotni yana ham kengayishiga o'zini amaliy hissalarini qo'shdi. Ya'ni o'sha biz mana qo'shni davlatlar bilan o'sha Markaziy Osiyoni geografik o'zagi hisoblangan Markaziy Osiyo davlatlarida eng birinchi yaqin qo'shnichilik, ahillik munosabatlari aynan bizi prezidentimizning tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvlarini yo'lga qo'yilishi. Bu maslahat uchrashuvlarida nafaqat savdo, iqtisodiy, ilm-fan yo'nalishli munosabatlar, balki madaniy, gumanitar hamkorlik, o'sha bo'linmas mintaqa Markaziy Osiyodagi xavfsizlikni, tinchlikni, barqarorlikni ta'minlash orqali butun dunyodagi o'sha munosabatlarga sog'lom bir raqobat asosida kirish mumkinligini bugun o'sha Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlari o'zlarining qat'iy siyosiy irodasi bilan ko'rsatmoqda va bugun o'sha Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar sayyoramizni aholisining yarmi yashaydigan hududni qamrab oldi va bunga, bu tashkilotga qo'shilishga bo'lgan intilish, qiziqish ham bugun dunyoning manman degan davlatlar tomonidan qiziqish ham bugun ortib boryapti. Demak, o'z navbatida bu jozibadorlik, bu konstruktiv muloqot, har bir davlatlarda har bir aholini manfaatlarini, teng huquqliligini hurmat qilish, bu yerda o'sha o'zaro ikki tomonlama munosabatlar bilan ko'k tomonlama munosabatlarni samarali yo'lga qo'yilishi bugun Shanghay hamkorlik tashkilotining muvaffaqiyatlarini garovi deb baholash mumkin. Va mana Samarqand shahrida juda ham katta tayyorgarlik ko'rib, shu yerda aytilyapti maqolada. Azaliy tarixiy an'analardan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak, Samarqanddan turib qaraganda dunyo yaxlit va bo'linmas bo'lib ko'rinadi. Bu bugun o'sha har bir dunyoning turli chekkalarida paydo bo'layotgan turli qarama-qarshiliklar, qurolli to'qnashuvlarni ham hammasini bartaraf qilishni yo'llarini, asoslarini, prinsiplarini belgilab beradigan qarashlar bu maqolada o'zini aksini topdi. Chunki davlat rahbari aytyaptilar, bugun dunyodagi shu vaziyatni, dunyodagi vaziyatni Shanghay hamkorlik tashkiloti bir alohida bir tashkilot bo'lib turib, bir uchinchi tomonga, uchinchi davlatga yoki bir xalqaro tashkilotga qaratilmagan buni maqsadi. Shanghay hamkorlik tashkilotining asosiy maqsadi o'sha umumiy makondagi o'sha a'zo davlatlarning an'analarini hurmat qilish, qadriyatlarini hurmat qilish, ko'p qutbli va turli dunyoqarashga, turli madaniy sivilizatsiyalarga ega bo'lgan mamlakatlar aholilari bugun yaxlit bitta shu maydonda, ayniqsa bugun o'sha Samarqanddagi katta bir platformada birlashib, kelgusi bir yangi davrda, yangi boshlanayotgan bir Shanghay hamkorlik tashkilotining kelgusi taraqqiyot yo'lidagi eng asosiy mezonlarni, yo'nalishlarni, prinsiplarni belgilab oladi. Bu yerda O'zbekiston tomoni muhtaram prezidentimizni aynan o'zlarining rahnamoliklarida, demak 30dan ortiq turli hujjatlar, qarorlar aynan o'sha dasturlarni tayyorlagan. Bu hujjatni kelgusi taraqqiyot
taraqqiyotiga bog'liq. Va shu ma'noda aytish mumkinki, bugun Shanghai hamkorlik tashkilotini bo'lib o'tish kutilayotgan Samarqand sammiti butun dunyoda eng birinchi navbatda O'zbekistonda olib borilayotgan o'sha inson qadri uchun tamoyili. Har bir oila, har bir xonadon, har bir inson, har bir fuqaro baxtli yashash kerak degan umumiy ruhni, mana shu siyosatni, xalqparvar siyosatni yana ham kattaroq masshtabda butun dunyoga targ'ib qilish. Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlardan o'tib, butun dunyo mamlakatlariga bugun yaqin qo'shnichilikni, ahillikni, bag'rikenglikni, fuqarolarni baxtli yashashini targ'ib qiladigan bir muhim bir siyosiy maydon bo'ladi deb aytsak aslo adashmaymiz. Shu ma'noda bugun biz harcha zamondoshlar, yurtdoshlarimiz juda ham bir katta bir tarixiy bir voqeani arafasida turibmiz. Muhtaram prezidentimiz rahnamoligida hozir aytilgan o'sha xalqparvar siyosatni qolgan dunyo davlatlariga ham katta bir liderning dunyo davlatlariga ham xalqni yaxshi baxtli hayotga boshlash yo'lidagi o'zining strategiyasini e'lon qiladigan o'sha xalqaro tashkilot orqali boshqa dunyo mamlakatlariga ham ko'rsatadigan O'zbekistonning raisligini, davlat rahbarining liderligini namoyon qiladigan bir yaxshi tadbir oldida turibmiz. Shu ma'noda o'ylaymanki, Shanghai hamkorlik tashkilotining bu O'zbekiston raisligidagi o'tgan mana shu sammitidagi qabul qilinadigan hujjatlar tashkilotning yanada kengayishiga, yanada taraqqiyotiga va dunyo hamjamiyatidagi turli qarama-qarshilik ziddiyatlarni bartaraf qilishdagi muhim rol o'ynaydigan yetakchi xalqaro tashkilotga aylanishiga muhim manba bo'lib xizmat qiladi.